Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes super étudiants, comment ça va? J'espère que vous avez appris le cours précédent, la règle précédente par cœur et que vous avez réussi de faire l'exercice. Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui, on continue ce thème et maintenant, on va parler déjà sur le pluriel de noms composés. Assalomu alaykum fransuz tili ixlosmandlari. Bugun biz sizlar bilan darslarimizni davom ettiramiz va sizga bitta savolim bor edi. Siz oldingi darsni e'tibor bilan qaradinglarmi? Kerakli so'zlarni tarjima qilib yod oldinglarmi? Va otlarni ko'plik shaklini yasashni o'rganib oldinglarmi? Unda judayam yaxshi. Men o'ylaymanki, siz albatta mashqlarni ham bajargansiz deb. Bugun esa biz bu mavzuni davomini o'rganib ketamiz. Nima uchun davomi? Chunki bugungi mavzuyimiz bu murakkab otlarni ko'pligi. Alors, on commence. Si le nom composé s'écrit en un seul mot, il faut ajouter un S à la fin du nom. Demak, otlar murakkab otlar turli xil bo'ladi. Birinchi turi birgalikda, demak, alohida ikkita so'z, lekin birga yozilib, yangi ma'no berishi mumkin. Bu holda ularning ko'pligi faqatgina oxirgi so'zning oxiriga S qo'shib yasaladi. D'accord, voilà, regardez par exemple un bonbon. Vous voyez, se compose de deux mots, mais au pluriel, on ajoute juste à la fin des bonbons. Un portefeuille, des portefeuilles. Ko'rasizlarmi, bu yerda biz faqatgina oxiriga es qo'shib ketyapmiz, to'g'rimi? Portefeuille. Bu ikkita so'zdan iborat bo'lgan murakkab ot, to'g'rimi? Port bu olib bormoq, feuille bu qog'oz. Ya'ni qog'ozni olib yuruvchi. Aslida birga ikkita so'zni qo'shganimizda, bu bizada karmon degan ma'noni, ya'ni kошелек ma'nosini beruvchi so'z bo'ldi, to'g'rimi? Portefeuille. Va e'tibor beringlar, fransuz tilida portefeuille bor va porte-monnaie bor. Portefeuillga faqatgina qog'ozli pullarni solinadiganini aynan portefeuille deyiladi. Porte-monnaie esa tangalarni soladigan kошелек. D'accord. Mais il y a des exceptions, bien sûr. Albatta, har doimdek istisnolar bor. Par exemple, un monsieur, des messieurs. Une madame, des mesdames. Un bonhomme, des bonshommes. Oui? Albatta bu istisno, lekin boshqa tomondan esingizda bormi, biz sizlar bilan egalik sifatlarini o'rganganda men sizlarga tushuntirgan edim. Aynan monsieur, madame, mademoiselle so'zlari biz demak egalik sifatlarini o'shanga tegishli so'z bilan juda ham tez gapirganimizda paydo bo'lgan. Masalan, mon bu mening, monsieur bu janobim. Shuning uchun monsieur bu aslida mening janobim degan so'z oldin alohida ikkita so'z bo'lgan, ya'ni egalik sifati va ot bo'lgan. Endi esa bitta murakkab so'z. Shuning uchun bu so'zlar mustasno. Chunki egalik sifatlari qanaqa o'zgartirsa o'zini ko'pligini xuddi shunaqa bu yerda ham saqlab qolgan, aynan shu qoida bo'yicha o'zgaradi. Un monsieur, des messieurs. Ko'rasizlarmi? Mon mega aylandi. Une madame, xuddi shunaqa ma demak egalik sifati bizda mesdames bo'ldi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa bon, yaxshi kishi degan ma'noda bonshommes. D'accord, on continue. Il y a les noms qui se composent déjà de deux noms, par exemple, et tous les deux, en ce cas, tous les deux noms prennent la marque du pluriel. Demak, birinchi bo'lib biz sizlar bilan murakkab so'zlarni demak qo'shma yoziladigan shaklini o'rgandik. Endi esa tire orqali yoziladi va ular har xil so'z turkumlaridan iborat bo'lishi mumkin. Masalan, birinchisi bu nom plus nom, ya'ni ikkita otdan yasalgan murakkab ot. Shu holda biz ikkalasiga ham tegishli ko'plik qo'shimchasini qo'shib ketamiz. Voilà quelques exemples. Un chou-fleur. Bu yerda ko'rasizmi, ikkita so'z. Shu bizda karom, fleur bu gul va o'sha gulkarom bizda des choux-fleurs bo'ladi. Ya'ni har birini o'zini qoidasiga binoan biz ko'pligini ishlatamiz. Masalan, shu so'zi
oxirida x oladi. Qoida bo'yicha esingizda bor, bundan oldingi darsda aynan shularni o'rgangan edik. Fleur esa s oladi, chunki bu oddiy otlarga kiradi, s qabul qiluvchi otlarga kiradi. D'accord. Il y a une autre construction, c'est nom plus adjectif. Si le nom composé d'un nom et d'un adjectif, tous les deux prennent la marque du pluriel. Demak, bu holda ham agar bizda murakkab ot va sifatdan iborat bo'lsa, ikkala so'z turkumi ham o'zgaruvchan so'z turkumi bo'lgani uchun biz ikkalasiga ham tegishli ko'plik shaklini qo'yib ketamiz. Voilà, par exemple, coffre fort. Coffre bu sandiq so'zi, fort bu so'zma-so'z tarjima qilsa kuchli. Shunda bizda hozir des coffres forts deganda ikkala so'zga ham biz demak safe so'zini yaratdik va coffre fort ikkalasiga ham biz ko'plik qo'shimchalarini qo'shib ketdik. Il y a un autre type, c'est nom plus préposition plus nom. Si un nom composé est composé de deux noms reliés par une préposition, seul la première nom est mis au pluriel. Yani bizda boshqa konstruksiya bo'lishi mumkin. Shunda bizda ot, keyin esa preдлог, keyin esa boshqa ot. Bu holda bizda ko'plik shaklini faqatgina birinchi ot qabul qilishi mumkin. Preдлогdan keyin qo'yilgan ot o'ziga hech qanaqa ko'plik demak qo'shimchasini olmaydi. D'accord, voilà par exemple un pomme de terre. Des pommes de terre. Mana masalan pomme bu bizda olma so'zi. Terre bu yer. Agar so'zma-so'z tarjima qilsak bu yer olmasi degan ma'nosi bor. Aynan fransuz tilida de predlogi bizda agar boshqa ot bilan qo'shilsa sifat vazifasini bajarishni boshlaydi. Ya'ni o'sha yerniki, yerning degan ma'noni beradi. Olma yerning. Aslida bu ikkita so'z birga qo'shilganda bizda nima? Kartoshka so'zini beradi. Va ko'plikda ko'rganingizdek faqat pom so'zi ko'plikni oladi. Ter esa birlikda qoladi, chunki undan oldin unga tegishli predlog. Chunki bu ot ter hozir ot vazifasida emas, aksincha sifat vazifasida kelayotgani uchun. D'accord, nom plus verbe. Si le nom composé est composé d'un nom et d'un verbe, seul le nom est mis au pluriel. Keyingi konstruksiyamizda ham nom ya'ni ot va verb fe'l bilan kelgan holda ham bilasizlar fe'llar to'g'ri tuslaganda o'zgarishi mumkin, lekin uni infinitiv shakli hech qachon o'zgarmaydi, to'g'rimi? Shuning uchun biz faqatgina otni o'zgartirishimiz mumkin. Voilà, un porte-plume. Porte bu yerda fe'l, plume bu bizda demak pat so'zi, to'g'rimi? Shunda biz porte-plume ya'ni qalamdon degan ma'nosida aynan faqat pat so'zini, plume so'zini ko'pligiga qo'yamiz. Il y a une autre construction, c'est un adverbe plus nom. Si le nom composé d'un adverbe et d'un nom, seul le nom prend la marque du pluriel. Agar demak aynan shu murakkab ot bizda ravish va otdan yasalgan bo'lsa, bu holda bilasizlar ravish umuman o'zgarmaydigan demak qism hisoblanadi. Shuning uchun biz faqat otni o'zgartiramiz. Par exemple, un avant-garde, des avant-garde. Mana avant bu yerda ravish bo'lib kelyapti. Garde so'zini biz esa ko'plikda ishlatdik. D'accord. Les noms composés suivants ne changent pas de pluriel à l'écrit. Quyidagicha qo'shma otlar yozuvda ko'plikka o'zgarmaydi. Par exemple, un réveil matin, des réveils matins. Un abat-jour, des abat-jours. Un sans-travail, des sans-travail. Il y a aussi d'autres constructions comme verbe plus verbe. Yana boshqa konstruksiya ham bo'lishi mumkin. Bu aynan ikkita fe'ldan yasalgan murakkab otlar. Le verbe reste invariable. Xuddi aytgandek, fe'llar ya'ni bu shaklida, ya'ni infinitiv shaklida o'zgarmaydigan bo'lgani uchun ikkalasi ham ko'plik qo'shimchasini olmaydi. Il y a des exemples, bien sûr, c'est de savoir-vivre, de va-et-vient, de faire valoir, de laisser passer.
endi agar verbe plus nom demak bo'lsa, unda le verbe reste invariable. Traditionnellement, le nom est au singulier ou au pluriel selon le sens. Albatta fe'l o'zgarmaydi, ya'ni fe'l hech qachon o'zgarmaydi. Aynan mana shu murakkab so'zlarning, otlarning tarkibida o'zgarmaydi, lekin ot o'zgarishi mumkin, ham o'zgarmasligi mumkin. Bu ma'no bo'yicha qaralishi kerak bu hollarda. D'accord, voilà. Il y a des abat-jours car ils tamisent le jour. Mana abat-jour demak so'zida biz jour so'zini o'zgartirmaymiz, chunki u aynan kunni, ya'ni yorug'ni bekitgani uchun va o'shanga birlikda ishlatganmiz. Masalan, des gratte-cielda ham biz aynan o'sha osmon o'par, ya'ni osmonni tirab turadeganda ma'nosida aynan osmonni birlikda ishlatganimiz uchun biz ciel ham o'zgartirmaymiz. Keyin des porte-parole, chunki ular aynan bitta gapni, ya'ni parolni, kimdirning gapini, so'zini yetkazgani uchun biz birlikda qoldiramiz. Il y a des exemples quand les mêmes mots ou bien les autres mots on utilise au pluriel. Lekin mana keyingi misollarimizda aksincha bizda otlar ko'plikni oladi. Masalan, des porte-serviettes. Serviette bu sochiqlar bo'lgani uchun uni biz ko'plikda ishlatamiz. Des sèche-cheveux, ya'ni soch quritadigan fen, to есть sochlar ko'p-ku quritadi, lekin sochlarni, bitta sochni emas-ku. Shuning uchun cheveux ko'plikda ishlatiladi. Yoki masalan, des tire-bouchons. Des tire-bouchons deganimizda bu aynan butilkalarni, shishalarni ochish uchun mo'ljallangan uskuna va u albatta bitta emas, bir nechta butilkalarni ochishi mumkin. Shuning uchun tire-bouchon deb biz ko'plikda ishlatamiz. D'accord. Maintenant, il y a aussi des rectifications orthographiques. Le nom peut se mettre systématiquement au pluriel. Il est donc possible d'écrire des abat-jours, des gratte-ciel, des porte-paroles. À l'inverse, le nom pluriel sèche-cheveux devient sèche-cheveux au singulier pour utilisateurs patients. Demak, ayrim holda biz baribir ham shu so'zlarni boshqa ma'no bermoqchi bo'lsak, xuddi shunaqa ko'plikda ham ishlatishimiz mumkin. Albatta bu biroz ma'nosiga ta'sir qiladi. D'accord, adjectif plus adjectif. Notre construction, c'est adjectif plus adjectif. Vous savez que chaque adjectif, oui, il peut changer le nombre, il se change en nombre. C'est pourquoi tous les deux prennent la marque de pluriel. Har bir sifat ko'plik shaklida bo'ladi. Ya'ni ikkita sifatdan yasalgan murakkab otlarda biz ikkalasini ham o'zgartiramiz. Masalan, des clairs obscurs, des sourds muets, des roulés boulés. Bu yerda ikkala sifatni ham biz bir xil, demak, o'zgartirdik. Ko'plik qo'shimchasini qo'shib chiqdik. Adverbe ou préposition plus nom. Ya'ni yana bunaqa konstruksiya bo'lishi mumkin. Masalan, ravish va undan keyin predlog va ot. Shu holda ham faqat ot ko'plik shaklini oladi. Seul le nom se met au pluriel. Il y a des exemples, des à côté, des en tête, des arrière-boutiques, par exemple. Nom plus préposition plus nom. Seul le premier nom prend la marque du pluriel. Faqat birinchi ot ko'plik shaklini oladi. Par exemple, des arcs-en-ciel, des nids de poules, des chefs d'œuvre, oui. Il y a bien sûr des exceptions, des pot-au-feu, des rez-de-chaussée, des tête-à-tête. D'accord. Et il y a aussi des phrases lexicalisées. Elles sont généralement invariables. Demak, shunaqa bir frazalar, gaplar borki, ular deyarli ma'nosi bo'yicha demak qo'shilgan, shuning uchun ular hech qachon o'zgarmaydi. Va-t'en guerre, des sautes-laisse, des je ne sais pas,
je ne sais quoi, de je ne sais quoi. Yani bu frazalar fransuz tilida shunaqa bitta ma'noga ega bo'lganki, ular shu fraza shaklida, lekin murakkab ot sifatida ishlatilib ketadi. D'accord. Maintenant, on a appris quand même toutes les règles essentielles sur ce thème et ce que je vous demande de réviser, bien sûr, de conspecter, de trouver des traductions, etc., etc. Et puis, commencer à faire le devoir. Changer les mots au pluriel. Yani, ko'plikda otlarni qo'ying, murakkab otlarni ko'plikka qo'ying degan sizlarga o'yga topshiriq bo'ladi. Albatta, bugun o'tgan hamma qoidalarimizni oldin bir chetdan qarab, o'qib, yaxshilab qaytarib olib, daftarlaringizga yozib, yodlab, faqatgina keyin bu mashq qilishga undanglar. Un oiseau mouche masalan, un oiseau mouche ko'pligiga qo'yish kerak. Esingizda tursin, demak birinchi bo'lib qaysi konstruksiya to'g'ri kelishini esingizga tushirib olinglar. Bu nom va nommi yoki nom adjektiv yoki adverbe nom va hokazo. Un avant-poste, un sous-sol, un rond-point, un prince sans rire, un cache-nez, un gagne-pain, une arrière-pensée, un aide-comptable, une eau de vie. Alors, voilà, comme ça, on a appris déjà notre thème. Ce qu'il vous reste, c'est seulement apprendre par cœur, c'est tout. Et en ça, je vous souhaite bien sûr de courage, de succès. Et maintenant, je vous dis au revoir, mais plutôt je vous dis à bientôt, Madame Golfia.